Bir akamiz menga xotinidan nolib gapira ketdi. Xotiningiz judayam go'zal ayol-ku desam, go'zal bo'lsa-da chaqqanda yomon chaqadi-da deb qo'ydi. Bir do'stim esa eridan nolib ketdi. It kabi qopiydi. Yomon tomoni judayam yomon dedi. Yana bir do'stim esa ot kabi baquvvat, kuchlik, menga yoqadigan ko'rinsa-da, lekin tepganda yomon tepadi. Juda yomon deya u ham nolib ketdi. Shunda bu she'r yodimga tushdi va ularga aytib berdim. Asal ari asal berar, chaqishini unutma. It ortingdan ergashadi, qopishini unutma. Ot qamchiga ko'nikadi, tepishini unutma. Xudo umringni bir marta berar, o'lishingni unutma. Shunday ekan, aslo nolimasdan yashashni o'rganing. Atrofni, o'zingizni sevib yashashni boshlang. Azizim.